Seni eshigidan tepib haydaganlar eshigingni tepib kiraman derlar. Yo'lini qidirib, ko'nglingga kirib, timirskilab asta qalbingni yerlar. Otsiz yurganingda qamchillaganlar otga chiqqaningda qamchi tutarlar. Oting silasada bir umr ular otdan tushishingni afsus kutarlar. Tishin oqini zinhor ko'rsatmaganlar endi har so'zingdan hamdon otarlar. Boringda yoningda turib berganlar har kun yo'q bo'lishing kutib yotarlar. Do'stkinam shoshilma do'stlar topishga, hamroh topiladi birga chopishga. Lek bu hayot chopish maydoni emas, to'siqlari bor yo'ling yopishga. Munofiq do'stga boq, bir yuzi ochiq, ikkinchi yuzlari yopiq bo'ladi. Ularning jonidan betlari qattiq, o'lsa ham aybingni topib bo'ladi. Achchiq so'zlarimdan ranjimang zinhor. Ko'p bora ko'rganim aytyapman sizga. Ikki yuzlamalik og'ir kasallik Allohim bu da sen olisda men olisda begonamiz endi yor armonlarga do'st turgan devonamiz endi yor. Ha, endi sigaret chekib turamiz. Problemalar bor, o'tmishni eslab, muammoyimizni hal qilmaydi. Endi biz uchun yonadi-da. Bilaman, mani haqimda bo'lar bo'lmas gaplar ko'p. Lekin men namoz o'qimasam ham Xudodan qo'rqaman. Bir kun betob bo'lgan, bir kun kim sen bilan qoladi? Bir kun bemor bo'lib yotib qolgan kim sen bilan qoladi atrofingda? Kimlar? O'sha sen bilanman o'rtoq, oxirigacha degan o'rtog'ingna, o'sha Xudo xolasa oxirigacha baxtli bo'lamiz degan o'sha qizingna, lekin sen bilan birga bo'lmaydi. Lekin onang o'sha kechani kecha demasdan, kunduzni kunduz demasdan yig'lab tepangda o'sha boshingga latta qo'yib turgan o'sha onang bo'ladi deyiladi. الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضين ساموا رسول أهل العزائم دنسوا لحمانا لو طوقته الضراغم حثالة البغي. Yoshligimiz shunaqa o'tganki, bir kun oldin hamma bir-birini qo'ralatib ursa ham ertasi kuni chiqib hech kim bir-birini ustidan yozmaydigan davr edi bu. Sinfdoshlar sumalaylarda bir-birini buzib tashlashi mumkin edi. Lekin hech qachon oqibat tuzishmas edi. Do'stlar ko'chada bir-birini sotishmas edi. Odamlarga qancha ko'p yaxshilik qilma, ular faqatgina xatolaringni eslab qoladi. طويل الشوق يبقى في اغترابي
فقير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب في التراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب الشوق يبقى في اغترابي فقير في الحياة من الصحاب. Hamma narsani yangisi yaxshi. Mashinani yangisi yaxshi, telefonni, hamma narsani yangisi yaxshi. Nimani eskisi yaxshi? Do'stni.